Maşam. Kale dedeciğim nasıl? Yaşlılar tanışvalıyız mı? Uşa horoz çöküldü dedigen gap menge yapıştı. Halatı bop kettim, bilesin mi? Kanakadır tok uttu aramızda. Kaynanam olmagan da bu iş bulmazdı leken. Kaynanam olgen neyken bir şey açarken misin? Uşa balam olamda otken de yaşagim kemadı hayatta. Kızıncız, hayrı gelip gidip la uç durmadık görüştü. Hoş. Kolege oturgen şekilin tüzükü kaldı. Ha. Kiyovlarınız ki han makul geldi. Muradcan, bütün Muradcan dekesen. U, bazar kormagen yigit video filmi orkali, tomoshabinlar qadrdoniga aylangan. Xushchaqchaq, so'zlarida chiroyli bir ohangi bor qahramoni bilan uning o'xshash jihatlari ko'p. Lag'mon cho'zishidan tortib, rahmdilligigacha. Teatrda esa takrorlanmas rollari talaygina. Ayrimlari sizni kuldirsa, ba'zilari ko'zga yosh qalqitadi. Uning hayotiy hikoyasi ham shunday. Goh tabassum bilan eshitasiz, goh yig'lab. Men yoshligimda teatr borligini ham bilmasdim. Teki oyunu yaş görerdim. Şu musika buldu mu? Orta geçişip, burası oynardım. Şimdi anam keçiru abardılar de. Otta üçüncü, dörtüncü sınıfta alışar eke. Aman beş, altıncı sınıfta okuyayım mı? Gelinliğim isim geçişte. Vay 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 vay. Kurganizda mı? Dadası. Ha. Şu oylayman da. Ay vay vay. Juda ko'p oylaysiz da xotin. Oylayman. Nabiriz. Sizga o'xshab o'jar bo'lsa ya. Ha bizga o'xshagandan keyin o'jar bo'ladi da. Ijodkorning iste'dodi yuzaga chiqishi uchun atrofida unga ishonch bildira oladigan insonlar bo'lishi muhim. Dono Boboxonova bu borada omadi chopgan aktrisa sanaladi. Men xursand bo'laman shu Bahodir akada juda ko'p rol o'ynaganman. Ayniqsa maqtanadigan rolim Sonayotgan yulduzlar. Men Rima paga dublyor bo'lganman, Rima Ahmedova. Men uchun bu ayol endi ko'rganman de ularni sahnada. Anqayib havasim kelardi, hammaga emas. Tutpa Rima pa, mana eng sevimli aktrisalarim edi. O'shalarni ko'rib, mahliyo bo'lib o'tirardik-da biz. Shularga dublyor bo'ldim, qarang. Bir kun men repetitsiya qilar, bir kun ular. Bir kuni Rima pa oldimga keldilar-da, hech esimdan chiqmaydi. O'shaning uchun yosh ijodkorlarga men ham harakat qilaman, to'g'ri gap gapirishga. Shunday keldilar-da, aytdilar-ki, Donoxon, bu sizning rolingiz. Ma o'ynamayman bu rolni. Juda ham sizga tushdi bu rol. Man uchun shunda aktrisa shu gapni gapirish. Man nima u yerda yosh edim hali. Ma o'sha ayolni qanchalik inson sifatida man qoyil qolganman. Topinchi hozir shuna qilarmikin ba'zi aktrisalar. Yo'q, Rima pa, siz o'ynavering, iltimos, assalom dedi. O'ynavering, sizga tushdi bu rol dedi. Hayot shunisi bilan qiziq. Biz kutmagan joyda kutilmagan muvaffaqiyatlarga erishamiz. Aktrisaga mashhurlik olib kelgan rollardan biri haqida ham shunday deyish mumkin. Mana Shakespear, Molyer, Abdulqodirni o'ynash xolaganman de. Bu otasini qizi nima endi? Lekin o'sha rol juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. O'shada bitta joy bor. O'sha joy meni butun O'zbekistonga tanitdi. Shunchaki hazil degan programma bo'lardi televiziyada. O'shanda Murod bilan birinchi kartinani o'ynayapmiz. Murod shunaqa improvizator Rajabov. Aytvaman, Muroddan juda ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Mana hozir eshitsa Murod. Agar shu programmani ko'rayotgan bo'lsa, Murodjon teatrga qayting. Bilasizmi, juda ham ajoyib bo'lgan. Men o'shanda qizingni qara deb
adası menge, erim menge duk kıladı. Kızını kara dakan horozunu koyuvardı, hamma yoğumu çöküvaldı, dedigen gapı bar. Aman, judayam rejissor aytkanını kıladıge aktrisaman. Rejissor oşanda aytkan ki, egilasız, voy dadası nima qilib qo'ydingiz dadası deb oyog'ini ko'rasiz dedilar. Bu yoqda militsiyadir aktyorlari poylayapti o'zining chiqishini. Bu yoqda to'la zal. Men shu joyga keldim. Murod qara, qizing qorozi qo'yib yubordi, hamma oyog'ini cho'qib oldi degandan keyin men egilib, voy dadası nima qilib qo'ydingiz dadası. O'shandan keyin Murod aytish kerak. Mamma, xoroz cho'qidi deyish kerak. Murod jim. Menga qaraydi, tomoshabinga qaraydi. Kulgi boshlandi. Men nima qilishim kerak? Men rejissor aytganini qilishim kerak. Men yana egildim. Dadasi nima qilib qo'ydingiz desam, yana menga qaraydi. Yana tomoshabinga qaraydi. Ket kulgu. Bu yoqda militsiyadir aktyorlar xolab kulyapti. Bu yoqda to'la zal kulyapti. Nima qilishni bilmayman de. Uchinchi marta egildim. Voy dadasi nima qilib qo'ydingiz dadasi deb ko'zimdan yosh oqib ketdi ishonasizmi? O'sha paytda rahmi kelib Murod Rajabov. Mamma, xoroz cho'qidi devordi-da. O'sha xoroz cho'qidi degan gap menga yopishdi. Ko'chaga chiqdim. Ana xoroz cho'qidi kelyapti, dadasi kelyapti deb. Butun shu rol meni mashhur qildi, butun O'zbekistonga. Bular hozir daftaroqlarni baqiryapti, sotib olar qilib. Bitta ashvili tutirgin bir dona ashvili. Voy adasi, men ashvili etmayman u. Nega etmaysan, bu binoyda yetading u. Ashvili etmasam, uylanaman degansiz-ku. Menga qarab 30 yil oldingi gap qo'zg'aysanmi shu paytda? Yering qamalaman deb turibdi hozir. O'lib qolasan bitta ashvili etsang. Etmayman. Hayotda men unaqa shoshuvni yomon ko'raman. Hamma yoqqa o'zini ko'rsatish yomon ko'raman. Men juda ham bu tomondan endi ja maqtamayman, kamtarman dedi. Albatta odam xoli edi. Lekin o'zini chiqarib, men bu ja xunuy narsa de, aqlli odam bu ish qilmaydi. Piarchiklarni yomon ko'raman de. O'shaning uchun birinchi shunda dadasi deganda men g'alati bo'lganman. Oldin menga g'alati bo'ldi de, yoqmadi de qanaqadir. Keyin bitta ayol quchoqlab o'pib ketdi-ki, "Don opa, siz xafa bo'lmang bizadan. Biz yaxshi ko'rganimizdan siz hammani o'ynaydigan o'sha qanaqadir nomi qoladi orqasidan. Sizning nomingiz dadasi. Nima qilsangiz, qanaqa rol o'ynasangiz ham dadasi siz" degandi. O'shanga o'ylaymanki, bu tomondan men mashhurlikdan qochganman. Bu spektakldan so'ng Dono Boboxonovani Bozor ko'rmagan yigit video filmiga taklif qilishadi. Avvaliga u rozilik bermaydi. Sababini esa quyidagicha izohlaydi. Rejissor Tolib Hamidov bizani qo'shnimiz edi. Har lag'mon qilganimda, endi men uyda lag'mon qilaman. Biz uyg'ur aralashmiz-da, lag'mon qilaman-da, olib chiqaman. Xotini bilan dugona edik-da, olib chiqardim. O'shanda Tolib aka Dono dedi. Qani men shu rolni o'ynaysanmi dedi. Biz endi o'qitgan institutda men shu bitta rol ikkinchiga o'xshaydigan bo'lsa o'ynamanglar. Albatta boshqacha rolni o'ynanglar, boshqacha xarakter yaratinglar degan. O'shaning uchun men o'ynamayman deganman dedi. Tolib aka, siz o'ynang, men sizga shunaqa qilamanki, siz o'xshamaydi unga dedilar. O'shanda lag'monni cho'zasiz dedilar. O'shanchi u hayotdan olingan lamonchi qilishi o'sha hayotdan olingan. Tolib aka jo'q, asalim juda ham ajoyib rejissyor. Men aytmanki, mani baxtim bor bo'lsa kerak rejissyorlardan. Mana hozir Olim Salimov, mana Romeo Juliyetta ajoyib spektakl. Men o'ylaymanki, baxtli insonmanda bu tomonda. Voy mashin. Qalay dedi Jonsi? Yaxshilab tanishib oldingizmi? Ha dedi Jonsi? Ipaylay muloyim. Qo'y og'zidan cho'p olmagan deb maqtading.
Ha, bu yigitin arslonni og'ziga luqmasini tortadigan uchariga o'xshaydi ya. Yuvosh bo'lgani bilan tetikkina devdim-u dadajonisi. Yigitning uddi biroz tuzuk. Suhbatdoshimiz bo'lajak turmush o'rtog'i bilan ham shu dargohda tanishdi. İki yosh qalbidagi sevgi uchqunlari qahramonlariga ko'chdi. Tomoshabin ta'sirli ijro uchun qarsak chalgan bir mahalda sahnadagi ijodkorlarning yuragi muhabbat bilan urardi. Ha. Teatrda 18 yoshligim degan spektakl bo'lgan. Shirin Azizova dublyor bo'lganman. Muhabbatni berishgan, ularga Ravshan rolini berishgan. Ulug'bek Domla degan bolamiz bo'lardi. U domlamasida yoshida u ham repetitsiyadan keyin qolib o'sha spektaklda biz repetitsiya qilardik. Chunki biz dublyor bo'lgandan keyin o'sha darajaga olib chiqish kerak edi. O'shanda biz repetitsiya qilardik. Hech sevgi kartinasi chiqmasdi de. Shu ikkalamiz uchrashib, bir-birimizga qanaqadir boshqacha ko'z bilan qarashimiz kerakmi-da yo so'z aytishimiz kerakmi hozir esimda yo'q. Lekin Ulug'bekni jahli chiqdi-da o'sha rejissyor bolani. Dedi, o'zingizlar repetitsiya qilinglar deb ketdi. Repetitsiyani boshladik. Shundoq qarasam ular menga boshqacha ko'z bilan qarayaptilar-da. G'alati bo'lib ketdi. Bilasizmi, qanaqadir tok o'tdi oramizda. Shundan keyin repetitsiya tugatdim-da, mayli ketishim kerak edi. Bilmayman, qanaqa tozalik bo'lganda u paytda, bilasiz, juda tozalik bo'lgan. Ketganman-da, ertasi kuni ko'zlariga qarolmaganman, qanaqadir ajoyib narsa bo'lar ekan bu. Sevgi muhabbat boshlandi. Shu teatrda, sahnada topganman. Kampir bo'lib qoldim shekilli. Menga hech qachon quyilgan emas o'zi. Senda qayt erni kutish oqibati bu. Bayramga borsang, teskarisini kiyib olsang bo'ladi. Asl va toza tuyg'ularni his qilgan inson boshqalarni ayblashdan, alam-u ginalardan yiroq bo'ladi. Qahramonimiz ham muhabbat asosiga qurilgan turmushining umri qisqa bo'lgani uchun kimnidir ayblamaydi. Bolalarining otasi, qolaversa, iste'dodli hamkasbi bilan do'stona munosabatlarni saqlab qolganini aytdi. Bordi keldimiz yaxshi, ularni u tomondan qaynsinim, qaynanam, qaynatam, qaynanam o'lmaganda bu ish bo'lmasdi lekin. Qaynanam o'lgandan keyin biz ajrashganmiz. Qaynanam juda ham yaxshi ko'rardilar meni. Qaynatam Xudo rahmat qilsin ikkalasini ham. Qaynsinim bilan haligacha bu yoq oilasi bilan ham yaxshiman juda ham. Ikkita farzandlari bor, juda ham yaxshi ko'raman, ayniqsa qizini. Juda ham ajoyib, yuragi toza, pok qizi. Mani qizim bilan o'rtoq ular. Hayot deb bu, nima deysiz, hayot. Turmushning mushtlari bor. Ayniqsa yolg'iz onaga oson emas. Ustiga ustak u san'atkor bo'lsa. Qahramonimizga farzandlarni katta qilishda onasi yordam berdi. Qay bir ma'noda u onasining taqdirini takrorlaganini aytadi. Bizda otam bo'lmagan, otasiz o'sganman. Onam otlari Amina, Oqqush qizi, 6 bola bo'lgan. Opam master sporti, sportivniy gimnastika bo'yicha. Akam, masalan, vostfakni bitirganlar. Shu onam sanitarka bo'lib ishlardilar poliklinikada. O'sha mehnat qilib, lekin bo'sh paytida borib, kimdir kirini yuvardi, kimdir uylarini tozalardi shu onam. Shunaqangi qilardilarki, biz o'ylamasdik bu tomonini. Pul ham yetkazib berardi bizga borib kelishga. O'sha paytda endi yo'l kirayam berardilar, ovqatga 1-2 so'm berardilar. Lekin onam hech qachon ruhan tushmasdilar. Shunga qoyil qolardim.
Uşa artistliyim hanım ki, menge onam Davutken. Çünkü bazen hiç kim yok bu gende, aşılı yeterdiler, oynardılar. Bize havas kılıp, arkayıp oturardık karab. Dadası, bir matı mam alıp koruyayım, dadacan. Kalk, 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 kalk. İzdim ol, dadacan. Çakır akol, çakır akol. Oy, oy dadacan, babacanısın. Ne var ezmalı bu sen? E kulluğum anası, kulluğum, kulluğum. Darım karı bana aldı ki adamısı. Çaydan iç. Aktrisaning farzandlari ham san'atga muhabbat bilan katta bo'lishdi. Qizini bir necha bor filmlarga taklif qilishgan, ammo u tibbiyot yo'nalishini tanladi. Hozir shifokor kosmetolog. Kenjasi ham san'at yo'nalishida tahsil olgan. To'ng'ichi esa bir necha yil onasi bilan birga teatrda ishladi. Yaratganning sinovi ekan. Aktrisaning suyangan farzandi bu dunyoni erta tark etdi. 43 yaşta, 3'te balası kaldı, 3'te kızı var. Uşa balam, oğlamda otken de yaşayayım kemadı hayatta. İkın da bana canımı apkaya kaldıkken ben de. Bu mesela yine 2'te balam var, karayın. De ki, farzandı dağı yüreğden ketmesekken, bir umur sen bilen bir geyken, ananı bağırır. Yüreği şuna kayıken ananı. Hali geçe, istesem, o'sha paytda nima maqtamoqchiman, mana shu teatrda Bahodir Yo'ldoshov bilan birga Georgiy Brim degan ajoyib rassom ishlagan. O'sha inson meni o'g'lim ishga oldida. Meni o'g'lim mana bu Binkovani bitirgandi. Bitirgandan keyin endi ishga kirish qiyin-ku. Lekin shu inson Georgiy Brim meni o'g'lim ishga oldilar. Shu o'g'lim qo'lidan rasm chizish ham kelardi. Lekin mehnatkash edi. Oğlum juda mehnatkash edi. Hamma yoqni ana qilib yordam berardi. Og'ir paytda noto'g'ri diagnoz qo'yishgan. O'lim yaqinlashayotgan paytda oğlum ona dedi. Men uyda yota olmayman dedi. Menga mashina zakaz qiling ona dedi. Men borib teatrda ishlab, kechqurun qaytib kelaman dedi. Ertalab mashina kelardi, uni olib kelardi. O'shanda muvozanat spektaklini dekoratsiyas qilinvotdi. Shu qo'li bolamni qo'li o'sha butafor bo'lib ishlardilar-da. O'sha bu g'azanatni sahnaga olib chiqish uchun shunaqa narsalar qilingan. O'shalarni haligacha o'sha bu g'azanatni dekoratsiyasini ko'rsam o'g'lim esimga tushadi. Mana shu Yunusobodda tanimagan odamlari yo'q. Qatga borsam narsa olsam Xudo rahmat qilsin o'g'lingiz zo'r bola edi degan gaplarni eshitamanda o'g'lim nima qilardi? Ertalab 6da turardi, aravachani olardi, bozorga borib pul ishlardi, narsa tashib. Keyin o'sha aravachaga narsani to'ldirib olib kelardi. Keyin soat 10ga teatrga chopardi ishga. Mayli bolalariga Bollari baxtli bo'lsin. Mana 2ta qizdan 4ta evarali bo'ldim. Yana xudo xolasa 3-chi qizni ham uzatsam. Shu bilan xudo xolasa yelkamdan tosh ag'dariladi dedim. Shu o'rinda aktrisaga bir savol bilan murojaat qildik. Ro'zg'or yuki og'irlik qilgan paytlarda boshqa ish qilishni, masalan, to'ylarga chiqishni o'ylamaganmisiz deya so'radik. Aktyor o'zini hurmat qilsa, to'yga chiqmasligi kerak. Bahodirga yomon ko'rardi Yo'ldosh. Tushunaman. Bolani boqish kerak. Lekin bilasizmi, Xudoga ming qatla shukr, yetkizdi-yu Xudoim. Mana bolalarim katta bo'ldi. Oliygohni bitirishdi mana. Ishlayapti, o'qiyapti. Xudoim yetkizar ekan. Bizga Sadi Iskandariy degan spektakl qo'yganmiz, o'shanda juda ajoyib gap aytgan. O'lyotganimda, o'lganimdan keyin qo'limni chiqaringlar tobutdan degan. Hech narsa nariga dunyoga olib keta olmayapti degan. O'sha uchun men onam
judayam halol inson bo'lgan. Shu onamdan ko'p ibrat olganman. Albatta, lekin ba'zan masalan o'sha uchrashuvlarga gaplashib, o'sha uchrashuvlar men o'zimni oqlaymanki, men bolaga yaqin teatrni yaqinlashtiraman. Bu o'shanda azgina pul ishlardik bu tomonda. Buni men bekita olmayman. Kelardi, lekin u halol pul deb o'ylardim, chunki men teatrni sevish kerak, san'atni sevish kerak, kitobni ko'proq o'qish kerak deb gapirganingiz bilan bo'lmaydi. Uni chiqib bolalar bilan sahnada qilib ko'rsangiz u boshqa. Barib ta'sir qiladi boshqacha. Men xolamadim. Tilim o'zidan o'zi gapiravoydi, gapiravoydi. Hmm? Parkin Turki. Dono Boboxonova bilan suhbat davomida shuni angladikki, teatr uning uchun shunchaki mehnat daftarchasidagi qayd emas. Yoki tanilish uchun bir maydon ham emas. Teatr uning hamdardi, hamnafasiga aylangan. Va yillar davomida sinovlarga yengilmagan muhabbati u. Mana shu teatrga 54 yildan beri kiraman. Mana shu grimxonada o'tirib grim qilaman. Mana shu xonada ko'pchilik biz, barimiz keng. Endi boshqa xonalar yo'ligi uchun 15 ta qiz mana shu xonada joylashganmiz. Lekin bir-birimizni juda ham hurmat qilib, joy berib, mana shunaqa qilib teatrimni nima uchun sevaman? Shu teatr yordam berdi menga oyoqqa turishga. O'sha uchun teatr juda ham sevaman. Teatrsiz mayli yoshim katta bo'lyapti. Lekin nima bo'lsa ham teatrga kerak bo'lishga harakat qilyapman. Gastrol bormi, uchrashuvlar bormi? Albatta men boraman, chunki hayotga bir marta keladi odam. Albatta o'zini yoqtirgan ishi bilan shug'ullanish kerak. Agar yoqtirgan ishi bilan shug'ullansa, ish bir umr ishlamas ekan. Qarang. Chunki ishni bilmas ekan-da ishni. O'sha uchun o'ylaymanki, odam o'zini kasbini topa olishi kerak bu dunyoda. Mani baxtimga, men shunaqa sharoit bo'lgan, men topa oldim. Mana haligacha sahnada miriqaman, mazza qilaman. Masalan, men ko'proq avtobuslarda yaxshi ko'raman yurish. Nima uchun, bilasizmi? Avtobusda hayotni ko'rasan. Qanaqangi inson, nima bo'lyapti? Qanaqa o'ynash kerak? Mana men bu kampir chiqdi. Endi hozir ko'proq yosh katta ayollarni o'ynaymanda. Orqasida nima? Nima dardi bor bu ayolni? Mana shunaqa narsalar kelaveradi-da. Tanib qolsa-chi, bir tomondan xursand bo'lamanki, quchoqlab o'padi. Xursand bo'lasa, bekor yashamayapman bu dunyoda. Hali ishlarim bor, ko'p ishlarim bor. Men bilasizmi, koronavirus paytida uvaysiga ko'zim tushdi. O'g'lim haqida ko'p o'ylagan bo'lsam kerak, o'shalarni bitta she'ri bor. O'g'lini jo'natib yuboradi urushga, u o'g'li bedarak yo'q bo'lib ketadi. Uvaysi o'shanda yomon qiynaladi, qizi ham o'lib qoladi, o'g'lidan ham ayriladi. Qarang gaplarni, keyin o'yladim, qanday ajoyib ayol ekan, ulug' ayol ekan, shundoq hayot kechirdi. O'zini mayda-chuydaga berilmadi. Qarang, Marg'ilonda hali ham o'sha hovlisi bor. Dang'illama hovli emas, o'rtacha uy, juda ham kambag'al bo'lib o'tgan ekan uvaysi. Undan ham mehrim oshdi o'sha ayolga. Qarang, mehnatu alamlarga mubtalo uvaysi men, qayda eldardi bo'lsa oshno uvaysi men. Istadim bu olamni, topmadim aqli vafo, barchadin yumib ko'zni muddao uvaysi men. Qarang qanaqa ajoyib gaplar. Har bittamizni hayotimiz shu deydi. Qanchalik
yakın man geldim. Şu ayol, şu acayip şairanı, nadiranı terbiyeleyen uvaysi bugün eken. Şulanı bunu spektakl kılıp, yüreğimde niyet var. Hazır bana şunge hareket kılıyapmız, Huda halese, şunu elbette baharladam, yazladam, şunu çıkışke hareket kılamadım.